Futboldagi eng buyuk hikoyalar ko'pincha yirik shaharlarda yoki katta akademiyalarda boshlanadi. Ammo ba'zan eng samimiy, eng ta'sirli tarixlar dunyodan uzoq joylashgan kichik orolda, ovloq qishloqlar yoki Braziliyaning favellalarida tug'iladi. Pedrining hikoyasi aynan shunday. Pedri to'liq ismi Pedro González López. 2002-yilning 25-noyabrida Ispaniyaning Kanar orollarida joylashgan Tenerifeda tug'ilgan. Bu joy Atlantika ummoni Yevropaning markaziy futbol hayotidan uzoqda joylashgan orol. Ammo shu orol bir orzuli bolakayning futbolga bo'lgan cheksiz muhabbati tug'ilgan joyga aylandi. Uning oilasi futbol bilan yuragi uradigan odamlar, ota-onasi Barselona ishqibozlari, xususan Andres Iniestaga bo'lgan muhabbati ularning oilaviy muhitida juda kuchli his etilgan edi. Pedri bolaligidanoq Iniestaning har bir harakatiga, har bir pasiga, futbolchini jamoaning har bir g'alabasidagi hissasiga mahliyo bo'lardi. U televizorda Iniestani tomosha qilardi, keyin esa ko'chada uning harakatlarini takrorlab, uning o'yinidagi falsafani anglashga intilardi. Bu nafaqat qiziqish, balki haqiqiy muhabbat edi. Pedri futbolga go'yoki qalbining bir parchasi kabi qarardi. Pedrining birinchi jamoasi Juventud Laguna. Bu jamoa oroldagi kichik klublardan biri bo'lib, u yerda muhabbat va mehnatning qiymati haqiqiy ma'noda his qilinadi. Bu yerda yirik akademiyalardagi kabi zamonaviy infratuzilma, texnologik tahlillar yoki jahon darajasidagi murabbiylar yo'q edi. Ammo muhit, Abduqodir Husanov haqidagi videoyimda aytib o'tganimdek, aynan muhit samimiy, yordamga tayyor va ota-onalarning fidokorona mehnatiga to'la edi. U yerda bolalar nafaqat futbol o'ynashni, balki bir-biriga ishonishni, jamoa bo'lishni, kurashish va yengishni o'rganishardi. Pedri yoshligidanoq boshqalardan farq qilardi. Unda yosh bolaga xos bo'lmagan fikrlash, past-baland vaziyatlarda ham osoyishtalikni saqlash qobiliyati bor edi. U jismonan kuchli emas, lekin texnik jihatdan ancha yuqori darajada edi. Uning paslari, maydonni ko'rish qobiliyati, o'z vaqtida qaror qabul qilish xususiyati murabbiylarni hayratga solardi. Va eng muhimi, u futbolni his qilardi. Bu juda kam yoshlarda uchraydigan qobiliyat. U nafaqat o'yinni, balki o'yinning mohiyatini tushunardi. Futbolchi haqida uning akademiyasidan bir murabbiy shunday degan edi. Pedrini ilk marta maydonda ko'rganimda men uning harakatlarida Iniestaning jozibasini ko'rdim. Ammo u Iniesta emas, Pedri edi. Uning o'z uslubi, o'z nafasi bor edi. O'sha kichik jamoadagi o'yinlar, qumli maydonlar, butsi orasidagi toshlar va tez-tez yorilib puchayib ketadigan to'plar orasida Pedri o'sib bordi. U faqat mahorat bilan emas, fidoyilik bilan o'sdi. Har bir o'yinda, har bir mashg'ulotda futbolchi yuragi bilan harakat qilardi. Futbolchining birinchi professional futbol klubi Las Palmasni esa imkon tug'ilgan shahar deb atasak bo'ladi. Aytgancha, Pedri Real futbolchisi bo'lishi mumkinligini bilarmidingiz? Gap shundaki, 15 yoshida Pedri Madridga Real klubi akademiyasiga boradi. Havoning nasrinasi yo'qligi sababli maydon qor bilan to'la. Pedri esa maydonga 2-3 marta chiqib, o'zining eng kuchli tomonlarini ko'rsata olmaydi albatta. Kastiliyada esa futbolchini jismonan hali yetishmagan deb uyga jo'natib yuborishadi. Tushunib turganingizdek, Pedriga bu holat yosh Pedriga motivatsiya shu berib, futbolchi jon jahdi bilan mashg'ulotlarga kirishadi. Futboldagi eng muhim burilishlardan biri seni kimdir vaqtida ko'rib, payqab qolishidir. Har bir buyuk futbolchi ortida o'z vaqtida bildirilgan ishonch va uni qo'llab-quvvatlagan kimsa bor. Bo'lsin xoh futbolchining agenti, skautlardan biri yoki bolalik akademiyasidagi murabbiyi. Pedri uchun bu burilish Las Palmas shahrida yuz berdi. Kanar orollaridagi eng katta klub Unión Deportiva Las Palmas uning hayotini o'zgartirgan joyga aylandi. Pedri 2018-yili 15 yoshida Las Palmas akademiyasida futbol ilmidan saboq olishni boshladi. Bu jamoa, aniqroq aytganda, Pedrining uslubi va o'zligini tan oladigan ilk professional muhit bo'ldi. U yerda futbolchining texnik va intellektual jihatdagi ustunliklariga katta ahamiyat berishdi. Pedrining maydonni ko'rish qobiliyati, pas madaniyati, qarama-qarshi harakatlar orasida eng to'g'ri yo'lni tanlash istedodi murabbiylarda hayrat uyg'otardi. Las Palmasda Pedri birinchi marta veteran futbolchilar bilan birga mashg'ulot o'tkazdi. Birinchi marta futbolning katta yoki elita dunyosiga qarab yuzlandi. U jismonan hali ham kuchga to'lib yetmagan, kuchli raqiblarga qarshi o'ynaganda ko'pincha gazonga qulardi. Ammo Pedri hech qachon shikoyat qilmas, har safar qulaganida turib qayta mingga qo'yib yugurardi. Uning o'zini tutishi, kamtarona harakati, mehnati bilan jamoa futbolchilari va murabbiylari orasida hurmat qozondi. 2019-yil 18-avgust kuni Pedri uchun unutilmas sana. Shu kuni u Ispaniyaning Segunda divizionida Huescaga qarshi o'yinda 16 yoshida
birinchi professional uchrashuvini o'tkazdi. 16 yosh 8 oy. Bu Las Palmas tarixidagi eng yosh debyut va shunchaki raqam emas edi. Pedri to'p bilan birinchi marta yugurganidayoq maydonda o'zining tabiiy muhitini topgandek yoki o'zini suvda baliqdek sezardi. Unda shoshma-shosharlik yo'q, futbolchi vaziyatlarni huzur bilan nazorat qilardi. Las Palmas murabbiylaridan biri Pedrini shunday ta'riflagandi. Pedrini maydonda ko'rganimda go'yo bu bola 16 emas, 26 yoshdagi tajribali playmakerdek harakat qilayotgandek tuyulardi. Yosh bo'lishiga qaramay, Pedri Las Palmas safida 2019-20 mavsumida jami 36 ta o'yinda maydonga tushdi. Futbolchi professional futboldagi o'zining birinchi mavsumida 4 ta gol va bir qancha assistlarni o'z hisobiga yozib qo'ydi. Ammo Pedrining o'yinini raqamlar bilan o'lchash juda ham qiyin. U to'pni shunchaki uzatmasdi, Pedri to'pni futbolchilar oyoqlari ostiga yetkazardi. Har bir pasda g'oya, har bir harakatda niyat bor edi. Tushunib turganingizdek, bu bola endi yashirin qobiliyat emas, unga qarshi raqiblar tayyorlanardi. Pedriga muhabbat bildirayotgan klublar soni kundan kun ortib borar va kunlarning birida futbolchining xonadoni va shaxsan Pedrining o'zi orziqib kutgan xabar keldi. 2020-yil 2-sentyabr Barselona rasman Pedrini sotib olganini e'lon qildi. 5 million yevro. Katta transferlar bozorida bu juda ham kichik summa. Ammo bunday narxda buyuk iste'dodni qo'lga kiritish klubning buyuk intuitsiyasidan va samarali skautlar sistemasidan darak beradi. Katta klubda o'z o'rningni topish bu faqat futbol o'ynash emas. Bu murakkab tizim, bosim, millionlab ko'zlar va tanqidlar ostida o'zligingni saqlash demakdir. 2020-yil yozida Barselonada og'ir davr boshlangan edi. Messi klubdan ketmoqchi, rahbariyat tanqid ostida, jamoa qayta qurish ostonasida 1,5 milliard. Klubning qarzi, shu qarz ortidan kelib chiqqan moliyaviy va kadrlar krizisi va xullas, aynan shu vaqtda klub murabbiy sifatida gollandiyalik Ronald Koemanni tayin qiladi. Koeman Barselonaning tirik afsonasi, qat'iyatli qarorlardan qaytmaydigan inson. U birinchi intervyularidanoq ta'kidlaydi. Barsada o'zgarishlar bo'lishi kerak. Biz yoshlarga imkoniyat berishimiz lozim. Pedri uchun bu tushunib turganingizdek imkoniyat eshigi edi. Uning transfer ortidan ko'plar shubha bilan qarashardi. Las Palmasdan kelgan 17 yoshli bola Camp Nouda o'ynay oladimi? Ammo Pedrining o'zida hech qanday shubha bo'lmagan. U mashg'ulotlarga kelib birinchi kundanoq o'z o'yini, aql zakovati, maydonni ko'ra olish qobiliyati va jamoa uchun ishlashga tayyor ekanligini ko'rsatdi. 2020-yil 27-sentyabr Pedri Barselona safidagi ilk o'yinini o'tkazdi. Villarrealga qarshi 70-daqiqada zaxiradan Barselonada Don Andres Iniestani o'rnini bosishga chaqirilgan Filipe Coutinho'ni o'rniga maydonga tushadi. Camp Noudagi ilk qadam, maydon katta, fanatlar talabchan va eng muhimi bosim katta. Ammo futbolchi muvozanatni yo'qotmadi. Pedri to'pni qabul qilib, raqib futbolchilariga qarshi o'z o'yinini o'ynadi. Hatto endigina sevimli klubi maykasida orzuga erishib maydonga tushgan bo'lsa ham, futbolchining harakatlarida hech qanday yo'qotilganlik yoki mandrash yo'q edi. 2020-yil 20-oktyabr aynan shu sanada Pedrining Chempionlar Ligasi musobaqasidagi debyuti. Ferencvarosga qarshi o'yinda futbolchi Yevropaning eng nufuzli turniridagi o'zining pochinini ham ochib oldi. 17 yoshli yigitning Camp Noudagi yorqin yulduz kabi to'la porlashi bu uning katta sahnadagi birinchi lahzasi bo'ldi. Bu yog'iga nima deysiz? Pedri 2020-21 mavsumda kataloniyalik klub safida barcha musobaqalarda jami 52 ta o'yinda qatnashdi. Futbolchi o'zining ikkinchi mavsumida 18 yoshda jamoaning markaziy figurasiga aylanib ulgurgandi va eng muhimi, uni shaxsan Messining o'zi e'tirof qildi. Pedrini to'p bilan ko'rsam, ko'zim yopiq holda ham unga pas beraman. U hamisha kerakli joyda bo'ladi. Bu juda ham katta e'tirof akalar 18 yoshli yigitcha uchun. Men 18 yoshimda Moskvadagi Rossiya Xalqlar do'stligi universitetiga Ruden hujjat tayyorlash bilan band edim. Bu ukamizga bo'lsa Messining o'zi shunaqa gaplarni aytsa-ya. Messi singari ulkan shaxsdan bunday gap eshitish futbolchining haqiqiy salohiyatini ko'rsatadi. Barselonaning o'sha paytdagi bosh murabbiyi Ronald Koeman esa Pedri haqida shunday deydi. Men unga ishondim, chunki u futbolni nafaqat o'ynamaydi, balki Pedri futbolni his qiladi. Uning ro'parasidagi har qanday raqibning yoshi yoki tajribasi muhim emas. Pedri uchun o'sha mavsum har tomonlama sinovga boy bo'ldi. Uni faqat La Ligada, balki Kubokda, Yevropa Chempionlar Ligasi va hattoki Ispaniya Superkubogi finalida ham asosiy tarkibda maydonga tushdi. Uning harakatlarida shoshma-shosharlik yo'q, paslari ham doimiy mantiqan to'g'ri, jamoani faqatgina ilgari harakatga keltiradigan paslar edi. Pedrini Luis Enrique Ispaniya terma jamoasi murabbiyi esa quyidagicha ta'riflab o'tdi. Pedri futbol intellektualidir.
U hali yosh, ammo o'yinni o'qish qobiliyati 100 yillik futbolchilarnikidek. Pedrining Barselonadagi ilk mavsumida eng ta'sirli va futbolchi uchun mumkin butun umr mobaynida esda qolarli hodisalardan biri Leo Messi bilan bo'lgan sheriklik bo'ldi. Pedri dunyo futboli tarixidagi eng kuchli futbolchi bilan bir jamoada harakat qila boshladi. Birinchi kunlardanoq Leo unga boshqacha nazar bilan xuddi o'zining kenja ukasidek qarardi. Chunki Pedri to'pni his qiluvchi, fikr bilan o'ynaydigan futbolchi edi. Leoga aynan ana shunday futbolchi kerak va ikki futbolchi bir-birlarini maydonda pas uchun so'z va nazarsiz topa olishardi. Barselona 2020-21-yilgi mavsumda murakkab jarayondan o'tdi. Jamoa qayta qurilayotgan, sud va korrupsiya bilan bo'lgan mashmashalar, muxlislar ranjitilgan, Messi ketishi mumkinligi haqidagi gap-so'zlar ommaviy axborot vositalari, internet va ijtimoiy tarmoqlarda hattoki dazmol va mikrovolnovkalardan ham aylanardi. Lekin ana shunday og'ir vaziyatda Pedri va Leo o'rtasidagi maydon va jamoadagi shakllangan munosabat yorug'lik nuridek bo'ldi. Messi pas berganda u Pedrini izlar, Pedri o'yinni tashkil etganda u Leoga qulay pozitsiya yaratardi. Bu ikkisining o'yin o'rtasidagi kimyo shunday tiniq va tushunarli ediki, ba'zan shunchaki to'pni kuzata turib, Barselona qanday o'yin ko'rsatmoqchiligini gap so'zsiz ham tushunish mumkin edi. Pedri bilan maydonda to'p surish, u bilan futbolni yanada yoqtirib borish demakdir. Mana shunday so'zlar Pedri uchun nafaqat maqtov, balki mas'uliyat ham edi. Futbolchi o'z o'yinida yanada puxta, harakatchan va e'tiborli bo'lishga harakat qilardi. Chunki u Messining futbolchiga ishongan murabbiy va o'z orzusidagi jamoaning millionlagan muxlislar ishonchini oqlashi kerak edi. Pedri uchun bu davrda o'sish va o'rganish juda ham muhim bo'ldi. Leo nafaqat ustoz, balki maydonning har bir qarich yerida o'zini suvda baliqdek his qilardi. Pedri Messidan pozitsiya tanlashni, harakatlar va himoya hujum o'rtasidagi fazalarni va o'yin tezligini boshqarishni o'rgandi. Menga eng katta darsni Messi berdi. U shoshilmasdan to'g'ri qaror qabul qilishni o'rgatdi va eng muhimi, men undan o'yindan zavq olishni o'rgandim. Futbolchining maydondagi harakatlari orqali buni his qilish mumkin. Pedri maydonda Messi bilan yonma-yon o'ynayotganda to'pni his qilibgina emas, balki ehtiyotkorlik va samaradorlik bilan harakat qilardi. Ko'min ham bu duet haqida quyidagicha fikr bildirgan. Messi va Pedri bir-birini maydonda pas orqali topganida jamoamizdagi eng yorqin kombinatsiyalar paydo bo'ldi. Bu esa futbolning chinakam san'ati. Pedrining Barselonada o'sishi bu faqat uning shaxsiy iste'dodi emas, balki atrofidagi yetuk futbol zehniga ega insonlarning ta'siri hamdir. Uning o'sishidagi asosiy rollardan birini avvalo Ispaniya va Barselona afsonasi Sergio Busquets o'ynagan. U nafaqat jamoaning ustuni, balki ichki muhitda hurmat qozongan yetakchilardan biri edi. Busquets menga ko'p narsani o'rgatdi. Qanday pozitsiya egallash, raqibni qanday o'qish, to'pni qachon va qayerga uzatish kerakligini u menga maydonning o'zida o'rgatdi. Ularning o'rtasidagi munosabat ustoz-shogird ruhida kechgan, ammo uning ichida ochiqlik, hurmat va futbolga bo'lgan muhabbat yashar edi. Busquets Pedriga doimo maslahat berib turar, ayniqsa o'yin paytida uning harakatlarini to'g'rilab, to'g'ri pozitsiya topishga yordam bergan. Frenkie de Jong esa aksincha, Pedri uchun do'st, sherik va u bilan birga bir ritmda harakatlanadigan futbolchi bo'ldi. Ularning o'rtasida ham kimyo bor edi. Bir-birini yaxshi his qilish, tezlik bilan uzatma berish, jamoaning o'yinini qurishdagi hamjihatlik. Hozirgi kunga kelib esa dunyodagi eng yaxshi klub markazi aynan shu ikki futbolchiga tegishli. Frenkie himoya fazasidan to'pni hujum fazasiga yetkazib bersa, hujumda jamoa o'yinini aynan Pedri boshqaradi. Gollandiyalik futbolchi o'zining jamoadosh haqida shunday fikr bildirgan edi. Pedri bilan o'ynash oson. U futbolni sevgani kabi uni to'g'ri his qiladi. Biz maydonda bir-birimizni so'zsiz tushunamiz. Bu kabi munosabatlar Pedriga futbolda bardavomlik va ishonch bag'ishlaydi. Chunki u katta nomlar bilan birga maydonda to'p surar, lekin ular uni o'zlaridan past ko'rmasdilar. Aksincha, Pedrida katta iste'dodni, ustalik bilan o'yinni boshqarishni va mehnatsevarlikni ko'rganlar. Ko'plab yosh futbolchilar katta jamoalarda o'zlarini yo'qotib qo'yishini, psixologik va fizik bosimlarni ko'tara olmaganiga bir necha bor guvohi bo'lganmiz. Pedri esa aksincha, yanada yorqinroq porlab ketyapti, ko'z tegmasin. Ustozlar Barselona va Ispaniya terma jamoadagi jamoadoshlari Pedrining futbol va hayot yo'lida ustun bo'lib kelishyapti. Ular Pedriga to'siq bo'lmadilar, aksincha yo'l ochdilar. Ana shu muhit, ana shu insonlar Pedrini Pedriga aylantirishdi.
Zamonaviy futbolda hozir shiddatli harakat, yuqori yuklama va jismoniy kuch shoh bo'lib turibdi. Avvalgi videolarda aytib o'tganimdek, Futbolda qarang, tezlik. har bir final, har bir translyatsiya tezlikni talab qiladi. Mbappe, Vinicius, Ashrafjon, Abduqodir. Tezkorlikning yangi standartlari shunday yuqoriki, hatto pozitsion o'yin ham aksar vaqtlar ularga bo'ysunadi. Ammo aynan shu tez zamonda bir bola chiqib keldiki va butun konsepsiyani o'zgartirdi. Pedri. U endi bir tezam yurvormaydi akalar. Uning sprinti yuqori sur'atda emas, jismoniy kuchi ham elita futbolchilar darajasida emas, lekin Pedri maydonda bor ekan, futbol yana insoniy, mazmunli va shijoatli ko'rinadi. Xavi aytgandi. Pedri tezliksiz bo'lsa ham eng tezkor futbolchi, chunki u aqli bilan yuguradi. Va haqiqat shuki, Pedri futbolni ko'ra oladi. U o'yindagi har bir elementni his qiladi. Futbolchi to'p bilan emas, vaqt bilan o'ynaydi. Pozitsiya, pas, ritm va jarayon barchasi uning ongida avvaldan shakllangandek go'yo. Va shu bois u maydonda jamoaning aqli, yuragi va nafasiga aylanadi. Uning har bir pasi bu shunchaki uzatma emas, balki g'oya, unda ma'no bor, niyat bor. Pedri to'pni jamoadoshi qayerda turibdi emas, qayerda bo'lish kerak, o'sha yerga yetkazadi. Har bir harakat mantiqiy va maqsadli. Bir so'z bilan bu pas madaniyati. Men o'zimni ko'raman unda. Pedrining futbolida qalb bor. U pas beradiki, go'yo she'r yozgandek. Bu yuksak bahoni har bir kishiga ham berishmaydi, akalar, lekin Pedri Iniestaga o'xshabgina qolmasdan undan ilhom olib o'z uslubini yaratgan futbolchi. U an'anani davom ettiruvchi emas, u an'anani qayta jonlantiruvchi shaxs. Jamoaviy temp, qarshi hujumni yoki e'tiqodli o'yin qurilishini boshqarish, hujumdan himoyaga qaytish paytidagi yordam, hatto to'psiz harakatlar orqali ham Pedri maydonda jamoaga nafas oldirish imkonini yaratadi. Bu o'ziga xos fazilat, to'psiz ishlash qobiliyati. Xabaringiz borki, maydonda to'psiz ishlash bu qora mehnat, Pedri esa o'zini hech qachon mehnatdan olib qochmagan. Futbol bu nafaqat yugurish, balki fikr tezligidir. Pedri vaqtni o'z foydasiga burishni biladi. Tushunib turganingizdek, bu nafaqat yuqori intellekt, balki insoniy madaniyat. Pedri intellektual futbolchi emas, u futbol faylasufi. U yosh bo'lishiga qaramay, bu o'yinni so'zsiz, harfsiz, jimlik va harakatda tushuntirib beradi. Va ana shuning uchun Pedri muxlislar olqishiga sazovor bo'ladi. U shou qilmaydi, fintlar bilan faxrlanmaydi. Pedrining futboli oddiy, lekin o'sha oddiylikning ortida haqiqiy go'zallik yotadi. Pedrining foydasini raqamlar aytmaydi, uning ta'sirini paslar ko'rsatmaydi. Uni faqat maydonda ko'rish va butun boshli bir jamoa bilan solishtirib bir futbolchini anglash mumkin. Agar Barselona futbolida yana bir marta tiki-taka, aql, madaniyat, temp va shijoat tiniq eshitilsa, demak yurak urayotgan bo'ladi, demak Pedri maydonda bo'ladi. Jahon futbolida Pedri singari futbolchilar shtuchniy tovar. Pedri o'ynaganda Barselona yana o'sha tiki-taka uslubiga qaytadi. Unga qarab jamoaning futboli quriladi, Pedri jamoadoshlariga ritm belgilab beradi va aynan Pedriga qarab jamoa nafas oladi. 2020-yil Pedri uchun katta mas'uliyat, katta orzu va afsuski katta jarohatlar boshlanishi. Futbol bu orzu, lekin har qanday orzuning ortida og'riq va katta mehnat, har qanday ko'tarilish keyingi qadam ostonasida sinov va har qanday maydonning ichida futbolchi emas, shaxs, inson bor. Futbol sayyorasi Pedriga yopishib olgan. U kelajak, Barsadagi yangi aql, Ispaniyaning timsoli, jahon matbuoti undan uzilmas edi. O'shanda Pedri 17 yoshni endi qarshilay boshlagan, ammo u La Ligadagi debyutini o'tkazgan, Ispaniya kubogida qatnashgan, Yevropa chempionatida milliy terma jamoa safida porlagan va Olimpiada jamoasi bilan finalgacha yetib borgan. Yana jamoa, yana terma, yana yig'im, pas, yugur, qayt, yangi o'yin, faqat bir mavsum ichida 73 ta rasmiy uchrashuv, 73 ta ya. Bu raqam hatto professional sportchilar uchun ham katta hisoblanadi, akalar. Bir necha yillik tajribaga ega, tana tomonidan to'liq yetirib ulgurgan professional va elita darajadagi futbolchilar uchun ham. Ammo Pedri bu yukni 18 yoshda ko'tara oldi. Ko'tardi. Bu bolani biz sinovga soldik. U barcha frontlarda jang qildi, ammo tanasi buni ko'tara olmadi. Bu jinoyat. Bu so'zlarda achchiq haqiqat bor. Chunki Pedri faqat ko'p o'ynagani uchun emas, balki har bir o'yinda jon berishga harakat qilgani uchun jarohatlar ortidan qiyin kunlarga yuz tutdi. Uni boylik deb emas, balki jonli odam deb qarash kerak edi. Va shu o'rinda sizning e'tiboringizni qaratishim kerak bo'lgan afsuski yana bir ism bor. Ansu Fati.
Yosh bola Barselona uchun yangi Messi deb atalgan umid, kelajak va yosh yulduz. Bir paytlar stadionda uning ismi e'lon qilinganda Camp Nou larzaga kelardi, ammo hozir nima bo'ldi? Ansu Fati ham Pedri kabi katta mas'uliyatni yoshligida hali o'sib ulgurmagan yelkalariga yuk qilib olgan. Katta o'yinlar, yuqori yuklama va eng yomoni qayta jarohatlar afsuski. Uning tana muvozanati buzildi. Nafaqat jismoniy, balki psixologik ahvoli ham. Futbolga kirib kelgan millionlarcha yoshlar uchun bu to'g'ridan-to'g'ri signalki, iste'dod yoki talant yetarli emas, tizimga sabr ham kerak. Futbolda bilasizki, katta daromad, TV translyatsiyalari, marketing to'lib toshgan kalendar va moddiy manfaatlar bor. Lekin bu tizim bir narsani unutadiki, futbolchining tanasi ishlab chiqarish liniyasi emas. Futbolchi ham inson, u ham sinovda sinishi mumkin. Bu tizim kimniki? UEFA, FIFA va jamoalarning moddiy manfaatlari onasini yemsin. Bu yerda ham pul. Aytib o'tdimki, futbolchining tanasi bu ijtimoiy mulk emas. U reklamalarga tegishli emas, shantajlar, bonuslar va reytinglar uchun yaratilmagan. Va har safar futbolchi ortiqcha yuklama bilan sinayotganda bu butun tizimga signal bo'lishi kerak. Bugun futbolchining emas, reklama va shartnomalarning ahamiyati katta. Biz shon-sharaf uchun emas, statistika uchun o'ynay boshladik. Pedri kabi futbolchilar esa bu tizimda afsuski kuyib ketyapti. Pedrining sinovi faqat jismoniy emas, uning tanasi jarohat oldi, lekin ruhi sinmadi. U har gal maydondan uzoqlashar, lekin qaytishni ishonch bilan kutardi. Pedrining hozirgi holati o'ziga kelib olgan, lekin doimo ehtiyotkor bo'lib o'ynashi kerak bo'lgan futbolchi. Uning har bir harakatida aniqlik bor. Pedri biladiki, bir xatolik, bir ortiqcha yugurish yoki ehtiyotsizlik bilan qilingan patkat futbolchi yana bir oy yoki hatto yil yo'qotishi mumkin. Buning uchun aql kerak, sabr kerak, jasorat kerak. Men har kuni o'zim bilan kurashaman. Hech kimni ayblamayman, ammo men futbolni shunchalik yaxshi ko'ramanki, hatto agar tanam qarshilik qilsa ham maydonga chiqaman. Bu gaplarni eshitib, u hali endi 21 yoshda ekanligiga ishonging kelmaydi kishi. Raqib jamoa Pedriga qarshi to'p surayotib, oyoqlariga tepishsami, patkatlarda yiqitishsami, sharhlovchilardan eshitishingiz mumkin. Pedrini ehtiyot qilish kerak. Ispaniya futboli kelajagiga qarshi bunday to'p surib bo'lmaydi. Pedri va Fati bir tizimning ikki natijasi. Biri qaytishga muvaffaq bo'ldi, ikkinchisi esa hanuz izlanishda. Bu nafaqat sport, balki insoniy dramadir. Pedri hali yosh, ammo u allaqachon ketish va qaytishni ko'rdi. Unda faqat talant emas, juda ham kuchli iroda ham bor. Futbolchi maydonga har safar chiqqanda bu shunchaki ikki jamoa uchrashuvi emas, bu qaytish, bu kurash va bu muhabbat ifodasi. Bilasizki, har bir jamoada ko'zga ko'rinmas, lekin aynan o'sha futbolchilar maydonda bo'lmasa, jamoa futbolida qandaydir nuqson bordek ko'rinadi. Pedri ana shunday futbolchilardandir. Pedri yo'qligida Barselonaning ahvolini o'zingiz ko'rdingiz. Himoyachi birinchi pasni kimga berishni bilmay o'ylanib qolsa, yarim himoyachi hujumni birinchi fazasini qanday boshlashni o'ylab bosh qotsa, hujumchilarga to'p yetib kelmasa, bilingki, demak maydonda Pedri yo'q. Jamoaning umumiy futboli tempi buzilgandek go'yo. Pedri nafaqat Barselona markazida to'p suradi, balki butun boshli bir klub markazi asosi hisoblanadi. Pedri futbolni ikki og'iz so'z bilan Ispaniya futbol afsonasi Cesc Fabregas aytib o'tgan. Jamoadagi barqarorlik aynan Pedri. Pedri maydonga tushsa, jamoa futbol ko'rsatishga tayyor bo'ladi. Va yana bir narsa. Messi ketganidan so'ng Camp Nou'da to'ldirib bo'lmas bo'shliq qolgan edi. Muxlislar go'yoki o'z yuragidagi qahramonni yo'qotdilar. Lekin yillar o'tib bir narsa aniq bo'ldiki, Pedri ushbu bo'shliqni to'ldirmadi. Pedri muxlislar qalbini yangi hissiyotlar bilan boyitdi. Tushunib turibsizki, Leoni o'rnini hech kim bosa olmaydi, lekin klub fanatlari uchun yulduz emas, haqiqiy futbolchi. Rostakamiga futbolchi kerak bo'lganida istarasi eng issiq bo'lib ko'zlarga Pedri ko'rinardi. Bir so'z bilan muxlislar Pedrida qahramon emas, samimiylikni ko'rishgan. Pedri muxlislarga yaqin bo'lgan so'nggi avlod futbolchilaridan biri. U haqiqiy. U xuddi fanatlar kabi futbolni his etadi. Shu bois Pedri muxlislarning sevgisini qozongan. Shunisi qiziqki, Pedrini Barselona yoki Tenerife ko'chalarida ko'rib qolsangiz, oddiy bir yigitcha jahon miqyosidagi futbol yulduzi bo'lishiga qaramasdan, ko'zga tashlanmaydigan prическа, tatu va stilsiz. Uning Instagrami reklamalar bilan to'lib toshmagan, u intervyularda faqat futbol haqida gapiradi. Show biznesdan yiroqda hech qanday janjallar, hech qanday PR va boshqa narsalar, u shunchaki bolaligidan orzu qilgan narsa futbol o'ynayapti. Dani Alves so'zlariga quloq tutamiz. Pedri bu futbolning pokligi,
Pedri o'zini emas, futbolni ko'rsatadi. Messi ketganidan so'ng qalbimda bir gap bor edi. Messi ketib, muhabbat qoldi va mana hozir u Pedriga o'tdi. Bu muxlislar orasida ko'p eshitilgan so'zlardan biri, chunki muxlislar Pedrida o'sha ma'naviy merosni ko'rishdi. Pedri ham Iniestadek kamtar, mehnatkash, jonkuyar. Ukamizning ko'zlarida kibr ko'rmaysiz va shu sababli u nafaqat jamoaning, balki xalqning yuragidagi futbolchiga aylangan. Bilasizmi, Camp Nou'dagi Messi o'rnini kim bosa oldi? Pedri misolida bir narsani aytish mumkinki, sadoqat puldan ustun. Zamonaviy futbolda sodiqlik deyarli afsonaga aylangan. Katta pullar, agentlar o'yinlari, bonuslar, klausulalar va mukofotlar bu barchasi futbolni savdo maydoniga aylantirdi. Ammo shunday yigit borki, u bu bozorning markazida emas, u futbolning qalbida. Pedri u Barselonani tanlaganida u klubdan katta maosh so'ramadi. Futbolchi o'zining bolaligidagi orzusini tanladi va bu orzuni tijoratga aylantirishdan bosh tortdi. 2021-yil oktyabrda Pedri Barselona bilan yangi shartnoma imzoladi. Klausula 1 milliard yevro. Jahon rekordi. Ammo shartnomadagi eng katta qiymat bu raqam emasdi, bu ishonch, muhabbat va sodiqlikning muhri edi. Men uchun Barselonada qolish orzuyimning davomidir. Men bu yerda futbolni his qilaman. Agentlar muzokaralarga shov-shuvsiz kirishdi. Klub nima taklif qilsa biz rozi. Ular uchun asosiy narsa maosh emas, muhit. Pedrining shaxsiyati klubdan maosh undirmay, balki ishonch qidirardi. Jurnalist Gianluca Di Marzio yozgandi. Pedrining klubga sodiqligi bugungi kunda futbolda kamdan kam uchraydigan holat. Na shantaj bor va na bosim, faqatgina muhabbat. Pedri o'zini Barselonaga emas, Barselona bilan bog'lagan. U klubda suvdagi baliqdek va sahroda tuya kabi yashaydi. U klubga kelgan futbolchi emas, Pedri klubning o'zi. Pedri boshqa nasl futbolchisi. U klub bilan emas, klubning o'zi bilan nafas oladi. Shartnoma nima endi? Bu faqatgina bir qog'oz parchasi, lekin o'sha qog'ozning ruhi oila. Va Camp Nou'da Pedri o'zini futbolchi deb emas, farzand kabi his qiladi. 2022-yilda Pedri shartnomani yana bir bor uzaytirdi. Hech qanday qarama-qarshilik, hech qanday matbuotdagi tortishuvlarsiz futbol olamida chuqur avtoritetga ega bo'lgan jurnalist Fabrizio Romano aytgandi. Pedrining agentlari klubda eng hurmatlilaridan. Ular doimo birinchi o'ringa insonni qo'yadi. Bu tushunib turganingizdek muhabbatning ifodasi. Zamonaviy futbolda ko'pincha futbolchi shartnoma masalasida klubga bosim o'tkazadi. Pedri esa aksincha. Futbolchi uchun maosh ikkinchi darajali masala. Birinchi o'rinda futbolning o'zi, jamoa, muhit va sodiqlik. Pedri bor ekan, jamoada umid bor. U jamoaning yuragi va uning xarakteridan men o'rnak olaman. So'zlar kuchli albatta, lekin Pedrining harakatlari yanada kuchliroq. U klub muammoda bo'lsa, unga yelka bo'ladi. U klub muvaffaqiyatda bo'lsa, kibr qilmaydi. Ukaxonimiz doimo bir xil: tinch, kamtar va mehnatkash. Pedri bilan shartnoma uzaytirish muammo emas, bu sharaf edi. Bu futbol emas, hayot falsafasi. Pedri shartnomani emas, klubga bo'lgan sadoqatni imzolaydi va har bir o'yinda shuni isbotlaydi. Pedrining qalbida pul emas, ishonch ustun. Men uchun asosiy narsa maydonda bo'lish, qolgani 3-darajadagi masalalar. Bilasizki, bu dunyoda ko'p narsa sinishi mumkin. Ammo sadoqat sinishi juda ham qiyin masala va Pedri shuning ifodasidir. 2024-yil Camp Nou'da yangi hayot boshlandi. Xavi ketdi, uni Hansi Flick almashtirdi. Murabbiy Bavariya bilan treblni qo'lga kiritib, har bir raqibni taktik yugurdakka aylantirgan tajribali kishi. Va endi Hansi tog'a Barselonaning bosh murabbiyi. Yil boshida Barselonadagi eng katta savol shunday bo'ldi: Pedri Flickning futbolga bo'lgan qarashida qanday o'rin tutadi? Javob aniq va ravshan: Pedri bu jamoaning aqli, ruhi va tuyg'usi. Flick kelgandan keyin Barsaning o'yini o'zgardi. Endi har bir hujum tez, lekin nazoratli. Har bir pas g'oya uchun, har bir harakat rejalashtirilgan va bu tizimga faqat bir futbolchi ideal turda mos kelardi. Pedri u futbolni ko'z bilan emas, yurak bilan ko'radi. Pedri bizning oramizdagi Iniestadir. Hozirgi kun zamonaviy futbolida shunday futbolchilar kam va juda ham kam. Bugungi futbolda juda ko'p murabbiylar tezlik, jismoniy kuch va dinamikani talab qilishadi. Pedri esa bolalikdanoq shunday xislat bor ediki, u tez yugurmaydi, futbolchi o'zining ustaligi bilan go'yoki maydonda vaqtni to'xtatadi. Uning driblingidagi qadamlari ko'zga ilinmaydi, lekin uning o'yindagi tezligi boshida, miyasida. U raqibdan bir qadam oldin fikrlaydi. Pedri joyida turib ham hujum boshlashi mumkin.
Futbol olami afsonasi so'zlariga quloq tutamiz. Franz Beckenbauer aytgandi: "Futbol yugurish emas, futbol bu o'ylash demakdir." Aytib o'tganimdek, Pedrining o'yinida past madaniyati, texnika, jamoaviy his va ritm bor. U jamoaning orkestrini boshqaruvchi dirijor kabi. Uning har bir pasi she'riy misra, Flick bu musiqa uchun notalarni berdi. Pedri esa maydondagi ideal ijrochi. Bu davrda ko'plab muxlislar Barsaning shaxsiy stildagi o'yinni yana unutilishiga ishonishdi. Lekin fanatlar yuragidagi ishonch Pedrining maydondagi aqli, tuyg'usi va yuragi tufayli yana bir bor tiklandi. Joan Laporta, klub prezidenti shunday deydi: "Pedri biz yangidan ko'rishni boshlagan Barsaning tamal toshidir. U orqali biz o'tmish bilan kelajakni bog'layapmiz." Har bir hikoya o'z yakuniga yetadi. Lekin ba'zi bir hikoyalar borki, ular hech qachon tugamaydi. Ular nafaqat yoziladi, balki jonli ravishda yaratiladi. Maydonda muxlislar qarsaklarida farzandlar o'z qahramonlariga qarab ulg'ayayotgan vaqtida. Pedrining hikoyasi hali yozilmagan sahifa. Bu faqat bir futbolchining yo'li emas, bu yangi avlodning, yangi falsafaning va yangi muhabbat to'lqinlarining yurishidir. Uning harakatlari orqali biz Barselona falsafasini ko'ramiz: pas, harakat, aql, mehnat, nafosat va muhabbat. Jahon futboli shiddat bilan o'zgarmoqda. Millionlar aylanyapti, agentlar shovqin solyapti, media bosim ko'rsatayotgan paytda Pedri sukunatda gullab yashnab kelyapti, ko'z tegmasin. Pedri endi futbolchi emas, u ramz. Pedri Iniesta ketganidan keyin paydo bo'lgan bo'shliqni to'ldira oldi. Lekin Pedri kopiya emas, u yangi davr, yangi qahramon. Barselona uchun Pedri shunchaki futbolchi emas. Pedri Barselonaning yuragi. Futbol olamida yurak bilan to'p surgan futbolchilar abadiy yodda qoladi. Barselonada Pedri timsolida Koeman ishonchni, Messi muhabbatni va Xavi esa aqlni ko'rdi. Pedri esa elita futbol ichida mana bir necha yillardan beri o'zini yo'qotib qo'ymasdan to'p surib kelmoqda. Xulosa, Pedri endi 22 yoshdan oshdi. Uning sahifasi mana endi boshlanmoqda. Va agar siz tiniq ko'z bilan qarasangiz, uning harakatlarida butun boshli Barselona falsafasini ko'rasiz. Futbol bu raqamlardan, paslardan va gollardan iborat emas. Bu hissiyotlar, ehtiros va e'tirof va eng yuqori e'tirof bu futbol dunyosidagi buyuk insonlar tomonidan aytilgan so'zlar. Pedri haqida aytilgan fikrlar esa uning kimligini, uning qanchalik ahamiyatga ega futbolchi ekanini yaqqol ko'rsatadi. Ularning hammasi bir satrda birlashadi. Pedri futbolning kelajagi emas, Pedri futbolning buguni. Bu hikoya tugamadi, u hozir ham yozilyapti. Camp Nou va Yevropa maydonlarida yozilyapti. Qora ko'z bola bir umr orzu qilgan joyda like va kommentlar esdan chiqmasin. Biz Umarali. Bor bo'lingizlar.